So'nggi kunlarda odamlarning og'zida juda ko'p aylanayotgan savol. Oxirgi paytlarda nimalar bo'lyapti yer yuzida degan fikrlar bildiriladi. O'tgan yilning so'ngida Avstraliyada juda ko'p katta hajmdagi o'rmon yong'inlari kuzatildi. Undan so'ng Xitoyda pandemiya, epidemiya boshlandi. Epidemiya yakunlangandan so'ng Xitoyni suv bosdi. Amerika Qo'shma Shtatlariga ham pandemiya kirib bordi. Endi Gretsiyada o'rmon yong'inlari kuzatilyapti. O'zbekistonda ham sel toshqinlari kuzatildi. Sardoba suv ombori bilan bog'liq ko'ngilsiz vaziyat. Butun dunyo sinovli paytga tushib qolgan. Bejizga kattalar qo'lini duoga ochganda o't balosidan, suv balosidan yaratgan asrasin deb bejizga aytishmaydi va bugungi og'ir mana shunday vaziyatda ko'pchilik yaxshi niyat qilish lozim. Qo'rqib, bir xavotirga tushib qolishga tashvishlanish kerak emas, chunki aynan mana shu xavotir ham kasallikka sabab bo'lishi mumkin ekanligini bir necha bor shifokorlar aytishdi, ammo hamon ijtimoiy tarmoqlarda fake xabar tarqatib, yolg'on xabarlar bilan odamlarni cho'chitayotgan, qo'rqitayotganlar ham ming afsuski bor. Iymon sust bo'lsa, yengilish oson bo'ladi, deydi imom xatiblardan biri. Ertalab uyqudan turar ekansiz, darrov keladigan birinchi fikr bugun nima gap? Qancha odam o'ldi? Qayerdan qancha chiqdi? Nonushta vaqtida koronavirus bilan birga nonushta qilasiz. Uncha o'libdi, buncha chiqibdi, buncha sog'ayibdi. Kunimiz shunday o'tayapti. Biz Allohga iymon keltirganimizda val qadari xayrihi va sharrihi minallohi ta'ala degan qismiga ham iymon keltirganmiz. Taqdirning yaxshi yomoni yoki yaxshi yomon narsalarning taqdirdan bo'lishligiga ham iymon keltirganmiz. Demak, keltirgan iymoningizda sobit turing deyilmoqda. Istiqomat, mustaqim bo'l, to'g'ri bo'l. Har xil voqea va hodisalar sizni iymoningizni chayqatmasin. Agar biz iymonimizda sobit tursak, hech nima bizga vahima bera olmaydi. Hech bir e'tibor qilib ko'rdingizmi? Nima uchun statistika ma'lumotlarida nisbatan yosh bolalarning COVID-19 ga chalinishi nihoyatda kam. Chunki yosh bolada vahima qilish degan narsa dunyoning tashvishi yo'q, birodarlar. Bizni kasal qilayotgan virus emas. Virus keldi, lekin bizni kasal qilayotgan bizning vahimamiz, birodarlar. O'ldirayotgan bo'lsa, o'ldirayotgan ham bizning vahimamiz. Balo nima uchun keladi, azizlar? Sinovlar nima uchun keladi? G'aflatda yotgan odami zotni qalqitish uchun keladi. Qo'zg'aling, harakat qiling, tavba tazarruq qilaylik. Duolarni topib qilaylik, ibodat qilaylik. Ruhiyatimizni, ishonchimizni chiniqtiraylik. İnşallah Allah Teala albatta şifasını verir.